Men maktabda 25 yildan oshiq vaqt ishlaganman. Pensiya uchun stajim yetarli. Ammo men pensiya yoshiga yetib, pensiya oladigan vaqtimda, ya'ni 60 yoshga to'lganimda xorijga qarindoshlarimnikiga ketib, 1,5 yil davomida xorijda yashadim va hozirda qaytib keldim. O'tgan 1,5 yilda olmagan pensiya pullarimni olsam bo'ladimi? Fuqarolarning Davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 59-chi moddasiga asosan pensionerga hisoblab chiqarib qo'yilgan, lekin uning tomonidan o'z vaqtida talab qilib olinmagan pensiya puli pensiyani olish maqsadida murojaat etilganidan oldingi 12 oydan oshmagan davr uchun to'lanadi. Yuqoridagi qonun talabidan kelib chiqadigan bo'lsak, siz o'tkazib yuborilgan 1,5 yillik davrning faqat 1 yili uchun pensiyangizni to'liq olishingiz mumkin.